assalomu alaykum aziz muxlis ukraina rossiya bilan munosabatlarini uzish yo'lidan boryapti kiyevning rossiya bilan yadroviy xavfsizlik sohasida kelishuvlarni bekor qilish qarori ukrainaning moskva bilan munosabatlarini buzilishining buzg'unchi yo'lidan borayotganini isbotlaydi ukraina prezidenti vladimir zelenskiy rejimining bunday xatti harakatlari faktning o'zi afsuslanarli va bu kiyev rejimi rossiya bilan barcha aloqalarni uzish ikki tomonlama munosabatlarning me'yoriy huquqiy bazasini yo'q qilishdek o'ta buzg'unchi yo'lda qolayotganini yana bir bor tasdiqlaydi uning uchun ayb butunlay kiev rejimi bo'ynida deydi zaxarov judayam ko'p uchradigan urologiya ginekolog muammolarda asosan shamollashlar prostatitlarda yordam beradigan asal juda judayam ko'p kishi biladi agar farzandli qiynalayotgan akalar onalarimizga mana bunaqa komplektlari ham bor va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqtni cho'zib beruvchi tabletkalar spreylar doktordi tavsiya qilayotgan bilasizlar mana bunaqa mazlaridam bor mana bunaqa ayollarga kerakli kremlari ham bor qolaversa har xil ko'rinishdagi manaqa foydalanadigan jinsiy aloqa vaqt cho'zib beradigan tabletkalari bor doktor d tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda besh olti santimetr katayter beradigan mahsulotni ham tavsiya sizlarga ham akalar nomerlarga aloqaga chiqinglar erkaklarga erkak operator ayollarga ayol operator javob beradi bemalol savollarni beraverasizlar diplomatning so'zlariga ko'ra rossiya kiyevni ushbu kelishuvlardan chiqishidan real zarar ko'rmayapti chunki so'nggi o'n yil davomida ular bo'yicha amaliy choralar ko'rilmagan zaxarovning so'zlariga ko'ra 24 to'rtinchi iyun kuni kiyev ukraina atrof muhitni muhofaza qilish va yadro xavfsizligi vazirligi bilan rossiyaning yadro va radiatsiya xavfsizlik bo'yicha federal nazorat organi o'rtasidagi hamkorlik to'g'risidagi bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yildagi kelishuvni shuningdek ikki ming ikkinchi yildagi ukraina yadroviy tartibga solish davlat qo'mitasi va yadro va radiatsiya xavfsizligi bo'yicha rossiya federal nazorat organi o'rtasidagi imzolangan atom energiyasidan tinch maqsadlarga foydalanishda xavfsizlikni tartibga solish bo'yicha bitimni bekor qilganini ma'lum qildi